Davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan yoshlar va ayollar bandligi masalalarini o'z ichiga olgan video selektorda endilikda kasb-hunar maktablari hamda nodavlat kasb-hunar ta'limi markazlari orqali yoshlar va ayollarda kasbiy ko'nikmalarni shakllantirishga katta e'tibor qaratilishi aytib o'tilgandi. Tiklanish va taraqqiyot jamg'armasidan 100 million dollar miqdoridagi mablag'ning mazkur yo'nalishga yo'naltirilib, ushbu mablag'ning 10 millioni yoshlar va xotin-qizlarni kasb-hunarga o'qitishga, 90 millioni esa o'quv kurslarini tamomlab sertifikat olganlarga imtiyozli kreditlar ajratilganligi Farg'ona viloyatining Tojikiston bilan chegaradosh Beshariq tumanidagi ayollar va yoshlarning ertangi kunga bo'lgan ishonchini mustahkamlash borasida hayotda o'z oldiga qo'ygan aniq maqsadlarni qo'yib intilishiga rag'bat ham berdi. Prezidentimiz tomonidan ta'kidlangan ijtimoiy shartnoma orqali nodavlat kasb-hunar ta'lim kurslarini bitiradigan yoshlar va ayollarga ta'lim xarajatlari uchun 1 million so'mgacha subsidiyalar ham berilmoqda. Mahallaga kirib, har bir xonadon bilan alohida fuqarolar bilan ishlash natijasida ular fuqarolarda ishsizligi daromad manbaiga ega emasligi aniqlanib, ular bilan alohida shug'ullanmoqda. Biz tomonimizdan olib borayotgan ishlar ishsiz nafaqasi berilmoqda, subsidiyalar ajratilmoqda. Agar ular o'z mutaxassisligi bo'yicha kasbni o'zgartirmoqchi bo'lsa, kasbga o'zgartirish natijasida ularda 2 oylik va qisqa uzoq o'rta muddatli o'qitish bilan ularda boshqa kasbga yo'naltirilyapti. Bugungi kunda 2-3 ta kasb-hunar maktabida 500 ga yaqin kasb-hunarda o'qish joriy qilingan. Ularda o'qitib, ish bilan ta'minlab, sertifikatlar va stipendiyalar berilib borilmoqda. Mehnat bozorida talab va ehtiyoj yuqori bo'lgan kasb-hunarlarga o'rgatish, ularning doimiy daromadga ega bo'lishini ta'minlash yo'lida tumandagi 1-kasb-hunar maktabida tashkil etilgan qisqa muddatli o'quv kurslari, tadbirkorlar bilan tuzilgan shartnomalar asosida yoshlarning, ayollarning bandligi ta'minlanayotganini alohida e'tirof etish darkor. Dual ta'lim asosidagi dastlabki loyihalar ham tumanda o'zining ijobiy samarasini bera boshladi. Dual ta'lim asosan yoshlar ayollarimizni hunarga o'rgatishayotganda nazariy bilan amaliyni hamkorlikda birga olib borish. Nazariyni 2 kun ta'lim muassasasida, qolgan kunini korxonada o'tashlari kerak bo'ladi. Lekin bu dual ta'lim tizimida ayollarimizni o'qitish oson bo'lmadi. Dastlab mahallabay ro'yxatlar shakllantirdik. Mehnat bandligida ishsiz ayollar ro'yxatini oldik. Xonadonlarga bordik. Shaxsan o'zim xonadonlarga borganimda aksariyat ayollarni kayfiyati tushkun, ertaga o'qisam ish o'rni topolamanmi? Hozir vaqti kelsa, diplom bor oliy ma'lumotli ayollar ish topolmayotganda men qayerdan topaman degan savollar berdi. Biz ularni oldin bu yerga olib keldik, ekskursiya qilib tushuntirdik, dastlab o'qishni boshladik. Bir haftaning ichida asta-sekin bularda ko'nikma. Birinchi o'rinda bularni ko'zlarini yonganiga guvoh bo'ldim. O'zlarini shu stolda o'tirib, ilk tikishlarini ko'rib, o'zim ham birgalikda men nafaqat rahbar, balki ayolman, onaman, bularni dardlariga teppa-teng sherik bo'ldim. Opa singildik, bular bilan ishladim. Dastlab ish o'rganayotgan paytda bir kelinchagimni ko'z yoshlarini ko'rib xursand bo'ldim. U ilk bor o'zini farzandiga qo'lida ko'ylakcha tikdi. O'sha kuni qizchasining tug'ilgan kuni ekan. Xursandchilik bilan tikib, shu ko'ylakchani kelishimni kutib, tayyorlab mana bugun kiydirib qo'yaman. Keyingi safar qaynonam, onamlarga tikaman. Mahallamizda tikuvchi yo'q. Men bu yerda smenadan tashqari o'zim mustaqil ishlab tikib mashina olaman dedi. Xursand bo'lib bank xodimlarini chaqirdik. Bank xodimlari bularga imtiyozli kredit asosida, hatto qo'shimcha to'lovlarsiz mashina berishlarini aytdi. Bu jarayon juda ham qiziqarli bo'ldi. 2 kun bo'ldi bu o'quv qizlarimiz, ayollarimiz, ona, opa, singillarimiz sertifikatni qo'llariga oldi. Yurt boshimizga rahmat. Bularga 560 mingdan stipendiya olishi, ilk stipendiyalarini nima qilasizlar desam, mana shu sarmoyamga tikaman va o'z faoliyatimni nafaqat korxonamda, balki uyimda ham davom ettiraman. Bularni xursandlik cheksiz. Gulirano ayollar daftarida turadi. Ushbu ro'yxatdagi ayollar bilan manzilli ish olib borilayotgani u kabi opa-singillarimizga katta imkoniyat bo'ldi. 2 oy davomida maktabda o'qish davomida u stipendiya oldi, ham hunar o'rgandi. Uning endi o'z sevgan hunari, doimiy daromadi bor. Ishsiz, bekor o'tirar edik. 3 nafar farzandim bor. Maktab bog'chaga boradi. 2 ta qizim bor. Endi bandlikka ko'maklashish markazi bilan hamkorlikda tumanimizda 1-chi maktabga bordik. Endi 2 oy bizni stipendiya bilan ta'minlab, bekor o'tirgan ayollarni ish bilan ta'minladi. 2 oy mobaynida bizni o'qitdi. Yanada o'z ustimizda ishlashni o'rgandik.
stipendiya bilan taqdirlandik. Sertifikatlar berdi. Endi hozirgi kunda ish faoliyatimizni boshladik. Ishxonamiz toza, shinam, ozoda, sharoitlari juda yaxshi. Uydagilar nima deyshyapti? Uydagilar qaynonam, xo'jayinim o'z ishimni topganimga yanada xursand. Orqamdagi ikkala qizim ham meni orqamda o'z o'rnimni topsam, ular ham menga havas qilib o'z o'rnini kelajakda topadi. 2,5 oylik qisqa kursida ko'chilik kursida ta'lim oldik. Biz amaliyot o'tadik. Nazariy bilimlarimizni mustahkamlab mana kiyapmiz. Men ham xursandman bu oilamga moddiy tomondan xo'jayinimga yordam berayotganimdan juda ham xursandman. Dastlabki ishonch, ilk qo'yilgan qadamlar o'zining ilk natijalarini, mevalarini bera boshladi desak xato qilmagan bo'lamiz. Beshariq tumani ayollari, opa-singillari misolida buni ko'rishimiz mumkin. Negaki nazariy bilimlar amaliyotda 2 oy mobaynida o'zining natijasini ko'rsatdi. Lekin ishonch qozonildi degani bu albatta korxona iqtisodiyoti barqaror davom etadi degani. Negaki agar buyurtmalar bo'lsagina bu opa-singillarimiz doimiy ish bilan ta'minlanadilar va oylik maoshlarini xonadonlariga olib boradilar. İşlerimizde mana 2 gün oldu başladık. Mana büyürtmeler ala başladık. Büyürtmemiz 3000 tane aşık büyürtme geldi. Mana işte yine 3 gün devamında büyürtmelerimiz 7 kazı versek elbette yine olamız. Opa singillerimiz en esasisi kursan. Bunlar mana işke geliş cereyanı, işte bunlar cüdeyem hani kötarınki keyfiyat, iş bilen tamillengeni için bana 2 ay mobaynıda bile okudu, 61'de işçilerimiz işe okudu. 2 ay devamında hem stipendiye alıştı bunlar, bana birinci sonlu kez Pınar Koleji bile hemkarlıkta iş alıp vardık. Bentlik arkalı bunlar da aldık, yine 100 tege şartname kıldık da halası yine biz git kazı birerdik, ümitlerimiz. Qurilishda bunyodkorlik jarayonlarida talab katta bo'lgan tunika mahsulotlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona aynan kasb-hunar maktabi tasarrufidagi ishlab chiqarish binosida joylashib, tadbirkor 10 dan ortiq yoshlarni shu yerning o'zida ish bilan ta'minladi. Diyorbek aynan nazariy bilimlarni amaliyotda mustahkamlash asnosida bu yerda ham maosh oladi, ham oilasiga daromad keltiradi. Bu o'zi uchun ham, oilasi uchun ham katta moddiy yordam bo'ldi. U bundan buyon sohaning sir asrorlarini mukammal egallab, yaxshi mutaxassis bo'lish istagida. Ham bilim olamiz, ham hunar o'rganamiz, oilamizga daromad oboramiz, kelajakda mutaxassislar bo'lib yetishamiz. Darsdan keyin shu yerga ishga kelyapman. Nimalarni o'rgatishyapti? Tunkafon yasashlarni. Qancha bo'ldi o'rganishni boshlaganingiz? 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Endi umuman shu sohada yaxshi mutaxassis bo'lish uchun bilim kerakmi? Yaxshi mutaxassis bo'lish uchun ham bilim kerak, ham tajriba kerak. Bu yerda shu hunarni o'rganyapman. Payvandchilik bo'yicha o'rganyapmiz asosan. Darvozalar yasayapmiz hozir kunda. Bo'sh vaqtimiz yo'q. Mazmunli o'tyapti. Abitgacha o'qib, abitdan keyin ishlab ishni davom ettiryapmiz. Kasb-hunar maktablari ixtiyoriga berilgan binolardagi, ya'ni aynan bo'sh turgan binolarning tadbirkorlik subyektlariga berilishi va bu yerda 3 tomonlama shartnoma asosida yoshlarga bilim berilayotgani bu ham ishlab chiqarish jarayonlarida o'zining natijasini beryapti. Azizbek, mana demak, maktab ma'muriyati bilan shartnoma asosida faoliyatni boshlagansiz. Yigitlar bu yerda qaysi kasblarni o'rganishyapti va ulardagi intilish, kasb-hunarga o'rganishga bo'lgan ishtiyoq qanaqangi baholaysiz? Hozirgi kunda biz asosan temirga ishlov berish faoliyati bilan shug'ullanamiz. Tokirchilik, elektr gaz payvandlash, elektr payvandlash, har xil temir buyumlar ishlab chiqaramiz. Bundan tashqari bunaqa tunukafon, profnasalar chiqaramiz. Kollejdan hozirgi kunda 15 ta nafar doimiy ishchimiz bor. Bundan tashqari shu kasb-hunar kollejdan 20 ga yaqin yoshlarni, qiziqqan yoshlarni o'zimizga hunar o'rgatib, kelajakda ish bilan ta'minlash sharti bilan olganmiz. Bu bolalar qiziqqani uchun bularga ishdan tashqari plastik kartasiga har oy 500 ming so'mdan oylik beryapmiz. Stipendiyasidan tashqari, ha, manfaat bor, qiziqib o'zlari ham ishlayapti. Qisqa muddatli kurslarda o'qish uchun maktabga navbatdagi guruh qabul qilinyapti. Bu opa-singillarimiz o'zlariga ko'rsatilayotgan e'tibordan mamnunlar. Demak, ularning qiziqishlari, turmush tarziyu ertangi orzulari amalga oshishi, ular hayotda o'z o'rnilariga ega bo'lishi davlatimiz siyosatining muhim yo'nalishiga aylanganligini yurakdan anglab yetyaptilar. O'quv kurslarini tamomlayotgan xotin-qizlarga esa maxsus sertifikatlar taqdim etilib, ishlab chiqarish jarayonlariga jalb etiladilar. Shuningdek, moliyaviy ko'mak ham beriladi ularga.
Dual ta'lim tizimining asosiy maqsadi ishsiz o'tirgan ayollarimizni, yoshlarimizni bandligini ta'minlash. Hozir o'zingiz guvohi bo'lgan yoshlarimiz, ayollarimiz ko'zidagi quvonchni ko'rdingiz. Ular ish bilan ta'minlandi, uyiga daromad manbai kirdi. Uy bekasi degan nomni oqlash oson emas. Uy bekasi ham ilmli, ham kasb egasi bo'lish kerak. Bugungi sertifikat olgan ayollarimiz ham quvonchlari cheksiz. Ular ma'lum bir qismi kredit, ma'lum bir qismi esa ish bilan ta'minlanadi. Biz 5 ta tashkilot bilan korxona bilan shartnoma qilganmiz. Ana shu shartnomalar bugun o'z ishlarini boshlashdi. Bularni ham birga toza ko'rib o'tdik. Asosiy maqsadimiz ham dual ta'lim tizimini nazariy ham amaliyini birgalikda olib borib, ularni bandligini ta'minlash. Hunar insonning ziynatigina emas, hayotini go'zallashtiradigan, unga mazmun olib kiradigan muhim mezonga aylandi. Kasb va hunari bor yurtdoshlarimizning hayotidagi, turmushidagi bugungi o'zgarishlar, yangilanishlar bu gaplarimizning isbotidir.